Mana qara yuribman o'zimni hayotimda, hamma tumanim qichuvda qaragan yolg'izlikda. Manga yoqadi mana shu yolg'izlik, qolgani kerak emas, yuraman shotladada qaragan. Mana yana kecha soat 12:01 bo'lyapti, man yuribman ko'chada. Auramni ko'rsatadi san qara, mana auram umuman boshqacha dunyoda. Yuzimda kulgi bo'ladi, lekin ichimdan o'tadi o'tadigani. Man yozaman o'zimni tekstlarimni, o'zimni qo'shiqlarimni, o'zimni hayotimdan yuztalayotgan o'zimni hayotimdan hammasi to'g'ri, tashqi tomondan ko'rinaman boshqacha, lekin esa qaragan mani she'rlarimda ko'rasan mana asl hayotim yuzimni. Ko'pchilik bilmaydi mani she'r yozishim yokida shularni. Mani biladi faqat yaqinlarimda, qo'l bilan sanoqli qolgan уже ular qaragin atrofimga. Qara kechasi уже man yana ko'chada yolg'izmanda.